Men bu jilishni tashlayman. Ishdan keyin soat 7-8 atrofi futbol o'ynagani chiqdik. Narsalar kelishdidan hammamiz o'qitishdi. Adelinaga olib borishdi. Adelinaga olib borgandan keyin dokumentlarni tekshirishdi. Hamma dokumentim bor edi. Dokument patentimni to'la 4 oy to'lab nimamda registratsiyamni cho'zdirganman. Keyin menga registratsiya bazadan yo'q deb bir kecha ushlab qolishdi. Keyin qanaqadir ruscha yaxshi tushunmayman, qanaqadir qog'ozlarga qo'l qo'ydirishdi. Keyin sudga olib borishdi. Sudda xo'sh vidvarinya deb 5000 shtraf qilib yozib berishdi. Отделға алып кеткеннен кейін сізге переводчик шақырып берді ме? Сіз алып кеткенге хақыда консулдықтағы хабар берді ме? Отделға қанша ұшап тұрды? Отделде сәл кем бір сутка. Бір сутка ұшап тұрды. Шо бір сутка ұшап тұрғанда сізге ауқат берді ме бір сутка? Жоқ, ауқат. Су? Су. Даже туалет кем шығарышмады. Өзіміз мәжбүр есікті қатты-қатты тартқылатып, мәжбүр өзіміз шығыштық. Тыныштығын бұзған қалды. Xabaringiz bormi? O'zbekistonning elchixonasi yoki konsulxonasiga xabar berishdimi vakolatxonalariga? Xabarim yo'q, menimcha yo'q. Sizga perevodchi chaqirib berishdimi? Rus tili ona tilingiz emas, ya'ni rus tilini yaxshi bilmaysiz. Sizga siz o'sha bob ketgandan keyin sizga perevodchi chaqirib berishdimi, chaqirib bermadimi? Yo'q, yo'q, chaqirib berishdim. Sud qanaqa bo'ldi? Sudga borgandan keyin ichkari zasedaniyaga kirdinglarmi yoki koridorda o'tdingiz? Yo'q, sud ichkariga kirdik. Keyin savollar berdi. Qayerda turasan? Nimada ishlaysan? Aytdim. Gojelishlikda dvorni klubi ishlayman dedim. Qayerda turasan? Manzilimni aytdim. Endi ruscha yaxshi bilmaysanmi? Yo'q, yaxshi bilmayman dedim. Nima uchun yaxshi bilmaysan ruschani dedim. Uzr, bir ayiq yaxshi bilmagan uchun ruschani dedim. Shu ruschani yaxshi bilmaganingizda sudya bilib turib perevodchi chaqirdimi, chaqirmadimi? Yo'q, bilib turib chaqirdim. Sudya ham chaqirmadi? Yo'q. Siz bilan taxminan nechta odam bor edi? Men bilan taxminan sutka borganlar 5ta bor edi sutka. 5ta hammaga udvareniya berdim. Shu bittani spisprigamga olib ketdi. Birinchi kirgan, ikkinchi kirganga vidvareniya berdi. Uchinchi men kirdim. Keyin mendan keyin 2ta bor edi. Men o'zi kirib chiqib ketdim. U 2tani bilmayman nima bo'lgan. Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня к нам обратился гражданин Республики Узбекистан Мухридин Шухрат Угла. Его выдворили Лефортовский районный суд. Статья час 3.1 18.8 уклонение от въезда. У гражданина Республики Узбекистана есть патент. Патент оплачен вперед, и он живет по месту регистрации. Сотрудники полиции вот его незаконно выдворили. Мы написали апелляционный жалоб, подали в Лефортовский районный суд. Как будет заседание, мы им суд. Почему мы эту историю сняли, про эту историю рассказываем? Потому что очень много граждан Узбекистана в заблуждении, то, что до 15 июня не будет выдворять граждан Республики Узбекистан. Это все миф, это все ложь. Сейчас очень много граждан Узбекистана, которые я знаю, сидят в спецприемнике, поэтому не поддавайтесь на этот миф, на этот ложь о том, что граждан Республики Узбекистана не выдворяют до 15 июня. Это все ложь. Берегите себя, работайте законно, оплачивайте патент, сделайте регистрацию.